Yurtimizda bahor. Hozirgi sinovli kunlarda ham Navruz nafasi ko'ngillarga o'z shukuhi tarovatini joylay olyapti. Olis yaqin hududlarda yurtdoshlarimizning murojaatlari asosida turmush sharoitlarini yaxshilashga xizmat qiluvchi qator ijtimoiy obyektlarning foydalanishga topshirilishi bayram kayfiyatini ulashmoqda. Samarqand va Navoiy viloyatlarida bunyod etilgan Navruz inshootlari misolida hamkasblarimiz mavzuni davom ettiradi. Qo'nimiy tumani Zafarobod qo'rg'onining Ko'kcha mahalla fuqarolar yig'ini bundan oldin Buxoro viloyatining tarkibiga kirar edi. Ammo mazkur ma'muriy bo'linish mahalliy aholiga qiyinchilik tug'dirgani rost. Sababi rasmiy idoralarga murojaat qilishda zarurat tug'ilganda eng yaqin bo'lgan qadim Buxoroning G'ijduvon tumaniga borishga to'g'ri kelar edi. 2019-yilning yanvar oyidan boshlab hudud Navoiy viloyatining Qo'nimiy tumani balansiga o'tkazildi. Navro'z ayyomi munosabati bilan mahalliy aholiga tuhfa tariqasida qishloq oilaviy poliklinikasining yangi binosi foydalanishga topshirildi. 125 qo'jalik bo'lsa qozoq oldi. Soning har birini otbasini suv etdi. Gaz qaytadan ta'mirlandi. Elektrinaga qaytdan jo'ndeldi. Bu yerda bundan burun hech nima bo'lgan yo'q. Mundan olib aytatin bo'lsak, men hozir 70 yoshga kelgan bo'lsam, soning 52 yilini o'sha yerda yasab kela jatirman. Ko'kshining tarixinda bo'lmagan ishlar bo'ldi. Taxminan 8 oy davomida barpo etilgan 35-chi sonli qishloq oilaviy poliklinikasining qurilishiga davlat byudjetidan 3,5 milliard so'm ajratilib, yangi obyekt yonida mahalla fuqarolar yig'inining binosi ham qad rostladi. Hudud ko'rkiga ko'rk qo'shgan inshoot mahalliy infratuzilmaning bir qismi xolos. Boisi hudud aholisiga qulaylik yaratish maqsadida mahalla fuqarolar yig'ini hududida futbol maydoni, zamonaviy hammom va yangi bolalar bog'chasi ham barpo etildi. Qo'nimiy tumanining Ko'kcha mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 8-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining barpo etilishiga 3 milliard 700 million so'm sarflandi. Uning ochilish marosimiga katta tayyorgarlik ko'rilayotgan edi, ammo karantin bois bugungi kunda maktabgacha ta'lim tashkiloti hozircha bo'sh. Obod qishloq dasturiga tushgan Ko'kcha mahalla fuqarolar yig'inda shuningdek uzunligi 12 kilometrga teng asfalt yo'l ham tushdi. Ma'lumot o'rnida qayd etish joiz, Qo'nimiy tumanida ijtimoiy ahamiyatga ega bir nechta obyektlar, shu jumladan yangi o'yingoh, suv havzasi kabi bir nechta inshootlarning tantanali ochilish marosimiga tayyorgarlik ko'rilayotgan edi. Biroq butun dunyo mamlakatlari rejalariga o'zgartirish kiritayotgan koronavirus Qo'nimiy tumanidagi tantanali marosimlarga ham ta'sir etdi. Ammo bu muhim emas. Muhimi barcha obyektlar karantin davri yakunlanishi geç foydalanishga tayyor. Oqdaryo tumanidagi Turon mahallasi, Arpa qishlog'i ahli shu vaqtga qadar maktabgacha ta'lim tashkiloti yo'qligidan qiynalishar edi. Ayniqsa ota-onalar o'zlarining yashash hududida ham bog'chalar bo'lishini orzu qilishardi. Aholini xalq qabulxonasiga qilgan murojaati o'rganilib, masalaga ijobiy yechim topildi. Qishloqda mavjud bo'lgan maktab filialining eski binosi tuman hokimligi amaliy tashabbusi bilan ta'mirdan chiqarilib, 75 o'rinli zamonaviy bog'cha qurib bitkazildi. Bu bilan 18 nafar kishining bandligi ham ta'minlandi. Bu yerda bolajonlarni mukammal ta'lim tarbiya olishlari uchun barcha zarur shart-sharoitlar muhayyo etildi. Qattiq va yumshoq mebellar, turli o'yinchoqlar olib kelindi. Oshxona, to'garaklar xonalari, yotoqxona zamonaviy tarzda jihozlandi. Albatta, kichkintoylar uchun shay qilib qo'yilgan bog'cha kelgusida yoshlarimizni barkamol insonlar bo'lib voyaga yetishida muhim ahamiyat kasb etadi. Nurobod tumani markazida qad rostlagan mazkur yirik sport majmuasini qurish masalasi davlatimiz rahbarining 2019-yil 11 yanvarda Samarqand viloyatiga tashrifi chog'ida tuman aholisi tomonidan ko'tarilgan edi. Ana shu tashabbus bugun o'zining ijobiy yechimini topdi va mana bunday zamonaviy sport inshooti barpo etildi. 2 milliard 911 million so'm mablag' evaziga qurilgan sport inshootida ayni paytda sport bilan shug'ullanish uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi. Majmua 35 turdagi sport jihozlari bilan ta'minlangan. Mahalliy korxonalarda ishlab chiqarilgan qurilish materiallari bilan bunyod etilgan bunday sport zal bir qator afzalliklarga ega albatta. Bolalar o'smirlar sport maktabining 43 nafar murabbiyi hamda nurobodlik sportsevar yoshlar hadimay yangi qad rostlagan majmuada 14 ta sport turi bo'yicha mashg'ulotlarni olib borishadi. Shu vaqtgacha sport maktabida 2000 nafarga yaqin o'quvchi shug'ullangan. Ularning teng yarmini qizlar tashkil qilgan. Endilikda bu ko'rsatkich shuningdek aholini ommaviy sportga jalb qilish yanada ortadi. Albatta, nurobodlik fuqarolarning murojaati bugun amalda ijobiy yechim topdi. Yillar davomida ular orzu qilib kelgan zamonaviy sport inshooti yurtimizda e'lon qilingan karantindan keyin yosh avlodni o'z bag'riga oladi va yangi chempionlar yetishib chiqishiga xizmat qiladi.